Qishloq joylarda birlamchi tibbiyot muassasalari aholining salomatligini saqlashda muhim ahamiyat kasb etadi. Ular kasalliklarning oldini olish, profilaktika ishlari va patronaj xizmatlarini amalga oshirishda asosiy o'rin tutadi. Shu sababli ham keyingi yillarda hududlardagi birlamchi tibbiy sanitariya yordami muassasalari faoliyatini takomillashtirishga qaratilgan qator qarorlar qabul qilinib, islohotlar amalga oshirilmoqda. Natijada aholiga yuqori sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish, shuningdek kasalliklar profilaktikasi va sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish ishlari yangi bosqichga ko'tarilmoqda. Amudaryo tumanining olis Xitoy va Bo'ziyob ovullari hamda ushbu ovullar tarkibidagi mahallalar aholisiga xizmat ko'rsatuvchi 6 sonli oilaviy poliklinikasi binosi ancha eskirgani bois, bu yerda aholiga birlamchi tibbiy xizmatni sifatli va a'lo darajada ko'rsatish borasida qiyinchiliklar kuzatilayotgan edi. Tibbiy muassasalarni bosqichma-bosqich qurish va rekonstruksiya qilish bo'yicha maxsus dastur asosida mazkur 6 sonli oilaviy poliklinika binosi ham mukammal ta'mirlandi. 23 sentyabr kuni foydalanishga topshirildi. Muassasa binosining ochilish marosimida tuman hokimi Sobir Xo'jametov, tuman faollari va ovul ahli ishtirok etishdi. Mang'it ideal qurilish mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan 750 million so'm mablag' evaziga amalga oshirilgan mazkur rekonstruksiya va mukammal ta'mirlash ishlari binoga yangicha qiyofa baxsh etib, nafaqat sifatli birlamchi tibbiy xizmat uchun sharoit yaratdi, balki ovulning ko'rkam inshootlari sonini yana bittaga ko'paytirdi. Binoning ochilish marosimida so'z olganlar tuman hokimi Sobir Xo'jametov, mehnat faxri mahalla faoli Tursunboy Abdullayev va boshqalar ta'kidlaganlaridek, mamlakatimizda aholi, ayniqsa olis qishloqlarda yashovchi fuqarolar salomatligini saqlash davlatimizning doimiy diqqat markazidagi masala bo'lib kelmoqda. So'nggi yillarda sog'liqni saqlash tizimida amalga oshirilgan islohotlar natijasida aholining salomatligi va ko'rsatilayotgan tibbiy xizmatlar hajmi yil sayin ortib bormoqda. Bu esa o'rtacha umr davomiyligining oshishiga ham zamin yaratmoqda. Mana bizning Xitoy ovulida mana xalqqa xizmat ko'rsatish uchun 6-sonli oilaviy poliklinikamiz qaytadan ta'mirlanib, yaxshi sharoitlar bilan zamonaviy dizaynga ega bo'lib ishga tushirilmoqda. Mana shu ochilish marosimi bo'layotgan ekan, biz albatta shu yerning aholisi, fuqarolar bundan juda minnatdormiz. Sababki, mana sog'liq har bir odam uchun eng zarur zaruriyat. Shuning uchun mana sog'lig'imizni saqlab, o'zimizning salomat bo'lib yurishimiz uchun tibbiy ko'riklardan o'tib chiqishimiz zarur. Mana shu maqsadda mana davlatimiz, prezidentimizning sa'y-harakatlari bilan har bir hududlarda oilaviy poliklinikalar tashkil qilingan. Xuddi shunday poliklinika mana bizda yaxshi jihozlanib, zamonaviy zamon talablariga javob beradigan holatda mana shunday og'irimizni yengil qilmoqda. Mana aholi juda minnatdor bundan. Sababki, o'sha 22 km yo'l yurib Mang'itga borguncha mana 4-5 km aralig'idagi o'zimizning tibbiy maskanimiz albatta bizga juda az qatadi. Tezkor tibbiy ko'rsatishda zarur bo'ladi. Mana shularni biz xalqqa yaratilgan bir qulaylik deb bilamiz. Bundan minnatdormiz. Hamisha mana shunday shifokorlarning fidoyi mehnati, mana bular tun kun insonlar uchun xizmat qilishadi. Tibbiyot maskanlarining bunday obod bo'lishi albatta vatanimizning ravnaqining bir misoli timsolda ko'rishimiz mumkin. 17 000 aholi yashaydi bu hududda, mana 4 mahallaga xizmat ko'rsatadi. Mana tez tibbiy xizmat ham bu yerda yo'lga qo'yilgan. Mana shu xalq farovonligi uchun qilinadigan qilinayotgan ishlardan xalqimiz uchun minnatdor, prezidentimizdan, mana hokimimizdan minnatdormiz. Qolaversa o'sha mutasaddilardan minnatdormiz. Albatta biz bundan juda ham baxtiyormiz. Ochilish marosimidan keyin mehmonlar poliklinika binosiga kirib, bu yerda tibbiyot xodimlarining faoliyat yuritishlari uchun yaratilgan sharoitlar va tashrif buyuruvchilar uchun yaratilgan qulayliklar bilan yaqindan tanishdilar.
aytish joizki, Amudaryo tuman tibbiyot birlashmasiga qarashli mazkur 6-sonli qishloq oilaviy poliklinikasi 4 hudud, Xitoy va Bo'ziyob ovullari hamda Toryob va Namuna mahallalaridagi jami 3039 ta xonadonda yashovchi 16791 nafar aholiga birlamchi tibbiy yordam ko'rsatadi. Aholining 8541 nafari erkaklar, 8250 nafari esa ayollardir. Ulardan 14 yoshgacha bo'lganlar soni 5039 nafarni, 15-17 yoshlilar soni 907 nafarni, 18 yoshdan kattalar soni esa 10845 nafarni tashkil qiladi. Poliklinikaning xizmat hududida yashovchi 1 yoshgacha bo'lgan chaqaloqlar 432 nafar, tug'ish yoshidagi ayollar esa 4279 nafarni tashkil qiladi. Bu kabi katta hududda yashovchi ko'p sonli aholiga sifatli birlamchi tibbiy xizmat ko'rsatish uchun 6-sonli oilaviy poliklinikada 8 ta tibbiy brigada tashkil etilgan bo'lib, ular tarkibida 8 nafar oila shifokorlari, 16 nafar patronaj hamshirasi, 8 nafar umumiy amaliyot hamshirasi, 4 nafar tibbiy brigada doyasi hamda 5 nafar tor doiradagi shifokorlar, ya'ni akusher-ginekolog, jarroh, stomatolog, ultratovush tahlili shifokori, vrach-laborantlar faoliyat olib boradi. Bundan tashqari poliklinikada 4 o'rinli kunduzgi statsionar ham tashkil etilgan. Ishonamizki, yangi binoda faoliyatini davom ettirayotgan oilaviy poliklinikaning mehnat jamoasi o'z kasblarini sidqidildan fidoilik bilan bajarib, aholi salomatligini saqlash yo'lida yanada samarali ish olib boradilar. Mana bugun bizning 6-sonli oilaviy poliklinikamizda rekonstruksiyadan keyingi ochilish marosimi bo'lib o'tmoqda. Bunda tumanimiz hokimi shaxsan o'zlari ishtirok etib ochilish marosimini o'tkazib berdilar. Biz bundan nihoyatda minnatdormiz. Bizga qarashli 4 hududdan Bo'ziyob Ofi, Toryob Mufi, Namuna Mufi va Xitoy Ofidan keksa nuroniy oqsoqollari ham qatnashib, buning ochilish marosimida katta mamnuniyat bilan o'z tilaklarini izhor qildilar. Biz bundan minnatdormiz. Bizning poliklinikamiz 17 ming aholiga xizmat qiladi. 13 ta shifokorimiz, oliy toifali shifokorlarimiz va 45 ta o'rta tibbiyot xodimlarimiz malakali xizmat ko'rsatib kelmoqda. 6-sonli oilaviy poliklinikamizda o'zbek xonalari, ayollar maslahatxonasi, stomatologiya xonalari, EKG apparatlari ishlab turibdi. Hammasi xalqqa xizmat qilish uchun tayyor holda. Oldin bizda UZI, EKG apparatlari yo'q edi. Yaqinda hammasi keltirildi mana xalqqa xizmat qilish uchun hamma apparatlarimiz hozir ravishda turibdi.